Socially Design Academy. Assalomu alaykum. Darslarimiz davom ettiramiz. Bugun xudo xohlasa darslarimiz oxirgi qismini tayyorlaymiz. Bu ham bo'lsa animatsiyasini qo'shib qo'ysak, butun dizayn tayyor bo'ladi xudo xohlasa. Bizga layout hozircha shart emas, o'chirib qo'ysak bo'laveradi. Undan bitta kopiya olamiz. Xo'p. Buning yopilgan versiyasini qilib qo'ysak bo'ldi aslida. Bunaqa katta ish emas. Buning uchun nima qilamiz? Shu eng tagidagi rectangle da olamiz va tepamni ko'tarib qo'yamiz. Toki masofasi 30 bo'lguniga qadar biz 5 qilamiz, shunda 30 piksel bo'ldi. Bundagi rectangle da ham ko'tarib qo'ysak bo'ladi, sababi border ko'rinmay qoladi bo'lmasa. Nito narsa chiqib qoladi va keyin strelkani ham uni aylantirib qo'yamiz. Va qolgan darslarni tepaga ko'tarib qo'yamiz. Bo'ldi shu bilan. Faqatgina masofalarni to'g'rilab qo'yishimiz kerak. Masofasi 77 plus 60 qilsak kerakli masofa bo'ladi. Mana bularni ham ko'tarib qo'yamiz. Hop, to'g'rilandi. Pastdan ham kesib tashlaymiz. Horizontal pikselimiz. Horizontal piksel. Ana endi prototip qismiga o'tamiz. Hop. Mana bu flowlar ikkita bo'lib qolgan. Buni olib tashlashdi. Hozirda Figma'da yo'l yo'q ekan, alohida delete qilib o'chirish imkoniyati yo'q ekan. Shular xalaq bermaslik uchun bitta yangi frame ochib, ikkala flowda bunga o'tkazib qo'yishimiz mumkin. Keyin bu frame o'chirib tashlasak ham bo'ladi. Hop. Demak, prototip bo'lmadan mana bu strelkani ustiga bosamiz. Bu pechga mana o'tkazib qo'yamiz. On click turadi, instantdan smart animatga o'tib qo'yamiz. Xuddi shuni teskarisini qilib qo'yamiz. Bu strelkani bunga ulab qo'yib, on click smart animate. Tayyor, xohlasa endi bitta ishga tushirib ko'ramiz. Natijani. Xo'p. Demak, murattab umumiy dizaynimizni ham ko'rib ketamiz. Xo'p, kursdagi mavzular qismiga keldik. Va mana shu strelkani ustiga bosganimizda animatsiya paydo bo'ladi. Ochilib yopiladi. Umumiy shu. Ikkala holatda layerlarda o'zgarish bo'lib qolsa, agar misol uchun bu yoqda yo'q narsa, bu yoqda bor bo'lib qolsa, animatsiyaga ta'sir ko'rsatadi, animatsiya o'xshamay qolishi mumkin. Shuning uchun dizayningiz 100% tayyor bo'lganidan keyin animatsiya yoki prototiplarni qilishingiz tavsiya qilinadi, bo'lmasa kutilmagan qismlari bo'lib qolishi mumkin. Bizda bunaqa narsa bo'lmadi, chunki umumiy tayyorlab bo'lib keyin o'tkazgan edik. Shu bilan animatsiya tayyor bo'ldi. Umumiy dizaynni ham xudo xohlasa tugatdik. Ozmi ko'pmi foyda bo'lgan bo'lsa xursandmiz. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat.